İşte. Kılışmıyor. Videoya alıp oturttular. Alışım bile alıp koydun. Yani. Ne mavzu ketti var tut. Uruş yem. Aa yok video yaptıralım adam. Daha ne keceğim. Kaçan siz bile primo efir kılamız ayıcı. Xudo xolisi. Sizlarga qachon udobni? Kechki payt soat 9:00 dami Toshkent vaqt, O'zbekiston vaqti bilan soat 9:10 da qilsak qulaymi? Vaqtlarini belgilab qo'yaman. Kimga qachon qulayligini aytsanglar, ertaga ayjon, ertaga qilamizmi? Ertaga ayjonim bilan primoy efir qilamiz. Bemalol yozinglar. Zo'r primoy efir bo'ladi inshaalloh. Bular hozir urushyapti, tushan videoga olmoqchi edim, urushlar to'xtab qoldi. Gimnastika qachon ochiladi deb yozdi. Ertaga. Xayrli kech aziz do'stlar, yaxshimisizlar? Yaxshi o'tdimi kuningizlar? Yana oilaviy havas guruhi xizmatdamiz. Hozir kutib turibmiz. Adijonim ichkariga kirib ketdilar to'yxonaga. Hozir chiqib zani olib kirib ketadilar. Fayzim zani bersin. Har doimgidek inshaalloh chiroyli qilib to'yib, go'zal tarzda o'tkazish nasib qilsin. O'ta Robiya. Chiroyli mana sariyimni kiyib olibdi. Men uydan chiqdim, Abu bo'lsa o'zini uydan chiqdi va meni sariyimni kiyibdi. Bo'tta Dostonbek, ha, yarashibdi, malajiz bo'tta akajonim. Ahrimog'lamjonov, akajon ertaga masala choyingizdan, hincha choyingizdan tayyorlab berasiz, xo'p? Hamma prem ko'pchilik so'rashdi. Xudo xolisi ertaga reels qo'yaman akajonim hincha choy tayyorlashi va retseptlarini birma-bir sizlarga o'rgatadilar bo'lishadilar. Uni tayyorlasanglar mazza qilasizlar. Bugün biz taraniga keldik. O'zi ham yo'l yurdik, yo'l yursak ham yo'l yurdik va yetib keldik. Hadi. Chalo. Robiya yarashganini qaranglar sariylar. Xo, aka. İp. Yur, yur. Mana. Biz uzun yurib. Yurdim. Ketdimi, bo'ldimi? Bu akam tak bo'ladi. Demak, bu ijodkorlarni o'ziga yarasha radio, teleefirlar, internet, ijtimoiy tarmoqlarda juda ham yaxshi bilamiz. Ma'lumotlar qisqacha hozir sizning e'tiboringizga yetkazib qo'yamiz. Bir necha xalqaro va respublika ko'rik tanlovlarining g'oliblari. Jumladan Fransiya, Italiya, Serbiya, Avstriya, Rossiya Federatsiyasi va 2017-yil Hindistonda oltin disk sohiblari Qahramon, Shahnozaxon, Dostonbek va Robihonlardan iborat oilaviy guruh. Sahnada Havas guruhi sizlar uchun kuyladi. Marhamat. Rana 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 Najari Jay.